Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Qatar maydonlarida bo'lib o'tayotgan Osiyo 2023-yilgi bahslari juda ham qiziqarli va ayrim jamoalar uchun juda ham yangi rekord va yangi qirralarni ochib bermoqda. Shu qatorda O'zbekiston milliy terma jamoasi ham o'z kuchlarini sinab ko'rmoqda. Guruhdan omadli tarzda chiqqan O'zbekiston milliy terma jamoasi Tailandga ro'para bo'lib 2-1 hisobda g'alaba qozonishdi. Ushbu g'alabadan so'ng milliy terma jamoa ustozi Srechko Katanets jurnalistlarga bergan intervyusini qisqacha sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Jurnalistlardan biri Srechko Katanetsga bugungi o'yindan qoniqdingizmi degan savolni berishganda, Srechko Katanets shunday javob qaytardi: "Fikrimcha, siz bugungi g'alabamizdan xursand emaslik taassurot qoldiryapsiz. Hujumsiz o'ynagan bo'lsak ham, oldingidan 3-ta o'yinchi bugun yaxshi harakat qildi. Sal kamtaroq bo'laylik. Terma jamoa ichkarisidagi muammolarni ko'pchilik bilmaydi. Biz dunyoning eng zo'r jamoasi emasmiz. Bugungi g'alabamizdan qoniqishingiz kerak. Ishoning, bu oson emas. Oxirgi payt futbolchilarimizdan o'yin amaliyoti kam edi. Masharipov oxirgi 6 oy ichida qancha o'yin amaliyotiga ega bo'lganini bilasizmi? Shunday holatdan keyin uning bugungi ko'rsatgan o'yini oldida shlyapamni yechaman. Ba'zida Braziliya yoki Argentina terma jamoasi murabbiyimanmi deb qolaman. Hozir imkoniyatlarimizdan kelib chiqib harakat qilyapmiz. Sal kamtaroq bo'lishimiz kerak", deya javob qaytardi jurnalistga. Undan tashqari qo'shni davlat bo'lmuş Tojikiston terma jamoasi Osiyo Kubogidagi muvaffaqiyatli ishtiroki uchun katta miqdordagi pul mukofotiga loyiq ko'rildi. Tojikiston milliy jamoasi Osiyo Kubogidagi tarixiy natija qayd etmoqda. Terma jamoa o'z tarixidagi birinchi Osiyo Kubogidagi chorak finalga yo'l oldi. Tojikiston futbol federatsiyasi prezidenti Rustam Imomali Osiyo Kubogida muvaffaqiyatli qatnashayotgan jamoa a'zolarini pul mukofoti bilan taqdirladi. Bu haqda Tojikiston futbol federatsiyasi rasman ma'lum qildi. Federatsiya bayonotiga ko'ra, Tojikiston terma jamoasiga guruhdan chiqqan 300 ming dollar miqdorida mukofot pullari berilgan. Nimchorak finalda Birlashgan Arab Amirligi ustidan qozonilgan g'alaba uchun esa terma jamoa a'zolariga yana 150 ming dollar mukofot puli taqdim etildi. Bu hali hammasi ham emas. Agarda Tojikiston Iordaniyaga qarshi o'yinda g'alaba qozonadigan bo'lsa, jamoa a'zolari 200 ming dollar miqdorida mukofot puli olishadi. Shunday qilib, qo'shnilarimiz hozirgacha umumiy hisobda 450 ming dollar mukofot pulini kafolatlab qo'yishgan. Eslatib o'tamiz, Tojikiston terma jamoasining Iordaniyaga qarshi chorak final uchrashuvi 2 fevral Toshkent vaqti bilan soat 16:30 da o'tkazildi. Biz ushbu holatda ikki milliy terma jamoalar, ya'ni kim O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda Tojikiston milliy terma jamoalariga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Sport News kanalidan uzoqlashmang. Biz sizlarga qaynoq ma'lumotlarni berib borishda davom etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.